Assalomu alaykum, pazanda qo'llar uz kanaliga xush kelibsiz. Bugun inshaalloh sizlar bilan birgalikda uzumdan kompot yapishni o'rganamiz. Juda ham mazali bo'ladi. Suvi ham, mevalari ham juda ham mazali va yaxshi holatda turadi. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi uzumlarimizni yaxshilab yuvib, tozalab, bironta bir dasturxonga yoyib, quritib olamiz. Yaxshi suvlar qurishi kerak. Bankalarimizni bug'da sterilizatsiya qilib olamiz va uzumlarimizni tayyor bo'lgan bankalarga ehtiyotkorlik bilan ezmasdan solamiz. Men mevasini ko'proq solaman. Uydagilar mevasini juda ham yaxshi ko'rishadi. 1,5 kilo uzum ishlatdim. 1,5 kilo uzumdan 3 ta 1 litrli bankada kompot chiqdi. Yarim piyoladan shakar solamiz. Uzum juda ham shirin. Shakar yetarlicha bo'ladi, kamlik qilmaydi. Qaynoq suvimizni bankani to'ldirib solamiz. Limon solsak ham bo'ladi xohishga ko'ra. Kirishkalarimizni ham sterilizatsiya qilib, qopqog'ini qo'yib, yaxshilab, mahkamlab yopib olamiz, burab yopib olamiz. Tekshirib ko'ramiz, qopqog'idan suv oqyaptimi, oqmayaptimi? Oqayotgan bo'lsa, yaxshi yopilmagan bo'ladi. Mana tayyor bo'ldi. Endi chap holatga qo'yib, bir kunga qoldiramiz. Mana shu holatda bir kunga qoldiramiz. Mana bir kundan keyin tayyor holati. Bankani salqinroq joyda saqlaganimiz ma'qul. Banka otish ko'proq issiqroq joyda turganda ham banka otadi. Mana kompotimiz tayyor. Video sizlarga yoqqansa sizlardan bitta like, e'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi videolarimgacha sog' omon bo'linglar. Videolarimni kuzatishda davom etinglar.